Bu kommunist hukumat dunyoda hamma inqirozga qarshi kurash bilan band bo'lib qolgan bir paytda undan o'z mushaklarini ko'rsatib qo'yish va savdo Tayvan yoki Gonkong bo'ladimi boshqa sohalarga zo'ravonlik qilish uchun foydalandi. Menimcha bu odamlarga Xitoy bilan teskari bo'lib qolishni istamasligimiz, lekin Xitoy o'zini bezbetlarcha tutayotgan bir paytda uning masalasini birgalikda hal qilishni xohlashimizni tushuntirib qo'ydi. I guess the problem is though that we have always known that this country or this communist party was merciless, that it abused human rights of its citizens, that it hated the democratic freedoms in Hong Kong, that it locked up its ethnic minorities. Why would it take this to open the eyes of the world? First of all, I think we've suffered in the past from a delusion. Avvalo bizda Xitoyning o'zini tutishi borasida o'tmishdan qolgan yanglish qarash bor deb o'ylayman. Menimcha endi odamlar Xitoy kommunistik partiyasi dunyodagi liberal demokratiyaga nisbatan jiddiy xavf solayotganini anglamoqda. Ikkinchidan, Xitoyning o'z kuchini ko'rsatib qo'yish usuli bizga uning zo'ravonlik qilishda qanchalik olg'ir ekanini eslatib qo'ydi. Lekin bu yo'l adog'ida hech qanday yorug'lik yo'q. Xitoy doim bizga agar u bilan birga bo'lsak, katta boylikka erishishimizni va'da qiladi, lekin bu aslida bir tomonlama savdo xolos. Ular o'zlari pul qilishiga ishonadigan narsalarga sarmoya kiritadi xolos. David Cameron and Osborne famously were quite cozy with Huawei, with the government, hailing it a golden age. Do you think of that time as naive? I think that's over. I don't think it should ever have really started. Menimcha u davr o'tdi va qayta boshlanmasligi kerak. O'ylashimcha, savdo bo'ladimi yo xavfsizlik yoki boshqa soha, hukumatning Xitoy bilan munosabatimizni qayta ko'rib chiqish va bu munosabatdan nima olishimiz hamda Xitoy oldida nimani boy berishimiz borasidagi jiddiy qarashlarni o'rganib chiqishga undashimiz zarur. Biz mushtarak manfaat va maqsadlarimiz bo'lgan boshqa mamlakatlar bilan bunday masalalarni hamkorlikda hal etish uchun ishlashimiz lozim. Partiyalarda ishlayotgan odamlar Xitoydagi asl vaziyatdan boxabar bo'lishi va Gonkongdagi muammolarga nisbatan mas'uliyat ko'rsatishimiz zarurligini yodda tutishlarini istar edim. Hamon dunyo bilan munosabatimizda axloqiy majburiyatimiz bo'lishi lozim. Isn't the truth though that we were very happy to turn a blind eye to China's abuses when it was on her home soil? And the only reason we're responding like this now is because it's actually touched the sides here in terms of a visible, tangible pandemic and economic effects. I think there's a lot of truth in that. We haven't. Menimcha bu haqiqat. Biz Xinjiangda yuz berayotgan voqealarni qoralamadik. Xitoyliklarning Gonkong ustidan ko'proq nazorat o'rnatishi, u yerdagi qonun ustuvorligi, erkinliklarga putur yetkazishiga qo'yib berdik. Gonkong pandemiyaga qarshi samarali kurashayotganining sabablaridan biri ham erkinlikdir. Bu Tayvanga ham taalluqli. Hong Kong has managed to deal with this pandemic so effectively. The same is true in Taiwan. You were dealing with the Communist Party as the last governor of Hong Kong. Do you look back at that time now and think you gave too much rope? Well, I think there's been quite a shift with this. Si Jinping yetakchiligida keskin burilish ro'y berdi deb o'ylayman. 1997-yildan so'ng 10-12 yil davomida ahvol yaxshi edi. Biroq u rahbar bo'lganidan beri partiya ko'proq nazoratga ega bo'ldi. Menimcha bu mutlaqo boshqa kommunist rahbariyat va u nazoratni qo'ldan boy berishga toqat qilmaydi. If China is so unreliable, is America under Trump any better? Well, I think unfortunately Trump has been for President Xi Jinping. Afsuski, Trump prezident Si Jinpingga yo'l ochib berdi. Uning boshqa mamlakatlar bilan yaxshi aloqa o'rnatishi yoki Germaniyadan tortib Yaponiyagacha bo'lgan do'stlarga nisbatan dushmanligi Xitoyning davlatlarni bitta-bitta yo'qotishini osonlashtirdi. When you say get real, what does that actually mean? It means that when they bend the rules in their bu ular qoidalarni o'z yo'nalishiga og'dirishini anglatadi. Biz bu qoidalarni o'yindan chiqarib tashlashimiz shart. Biz Jahon savdo tashkiloti va boshqa tashkilotlarda birgalikda ularga qarshi ishlashimiz zarur. Hozir qilayotganlarimiz ular uchun vajlar yaratib bermoqda. Biz o'zimizni hammasi bir kechada yuz bergandek tutayapmiz. Avstraliya bosh vaziri koronavirus qanday tarqalganini tekshirilishini istashini bildirganda, xitoyliklar qo'l urgan birinchi
ish arpa bo'ladimi yoki go'sht Avstraliyadan tovarlar sotib olishni to'xtatib qo'yish tahdidi bo'ldi. Biz Avstraliya qilmoqchi bo'lgan ish hammamizning manfaatimizga mos bo'lganini aytishimiz lozim va biz Xitoyning o'zini bunday tutishini xohlamaymiz.